Ana, qo'shni to'y qilyapti ekan. Ke. Aya, dada. Shu qizga uylanmoqchiman. Kartoshka bu. Go'ringga uylanasan emas. Mana uylanasan. Kistangda shimildirig'ing yo'q. Yana o'zingcha uylanaman deganingga o'laymi? Ananda niya qarasang, zominga ketoding. Sochi uzun jo'ralaring yo'q edi-ku. Buni qayerdan ilakishtirib olding? Bir o'zing ketib yana ikkita bo'lib qaytib kelganingga o'laymi? Ne o'lay? Yetsiz. Ha, aya, ikkita emas. Bu qiz homilador, uchta bo'lib keldi. Nima deding? Nima deding? Nima deding hozir, yana bir marta ayt. Homilador. Bu nima deyapti? Ne dadasi, eshitdingizmi? O homiladorman deyapti. Voy o'lay. Voy o'lay. Voy o'lay, meni sharmanda qildi. Voy o'lay. Voy yurak. Voy yurak. Bu yoqda xotin yuragi. Yuragi. Ayol, birinchi chaqiring, birinchi, birinchi. Скорый. Скорый chaqiring. Ey, onangga скорый chaqiring. Birinchi chaqiring. Voy yuragim. Ey. Ketdimi? Ha, ketdi. Mana qara, rostdan mazang bo'lmadimi? Bilasiz-ku, aktrisani qilib qo'yaman. 1 aprel dadasi. Manga qarang. Qayerdan bildingiz homiladorligimni? Yo'q, ayam ko'nsin deb shunaqa dedim-da. Ha?